Hammaga assalomu alaykum. Hurmatli qadrdonlar, sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan yana bir bor xursandman. Bugungi videorolikimizni sal kechroq olishga qaror qildik. Shtobi trassada kamera mashina bo'lish uchun. Bugungi videorolikimizning qahramoni O'zbekistonda o'zini muxlislariga ega bo'lgan, o'zini klassiga, o'zini obro'yiga ega bo'lgan avtomashinamiz bo'ladi. Qanaqa avtomashinalar ekanligini qiziqayotganmisiz bo'lsalaringiz, videoni oxirigacha ko'ringlar. Bugun mana sizlarga farasini ko'rsataman. Mana o'shani deylasizlar. Ha, o'sha Cobalt. Chevrolet Cobalt. O'sha o'zimizda O'zbekiston JM O'zbekistondan chiqadigan Chevrolet Cobalt bo'ladi. Ko'ramiz avtomashinamiz nechi skoriga, ya'ni nechi tezlikka chiqadi. Mexanika avtomat emas. Tak. Ketqani. Bugun men kameracha bo'laman. Dopora bosamiz, qani ichiga chiqar ekan. Hadi. Mashina egasi o'zi qaydayapti. Qani. Qarang, o'y, ashyoda kamera bo'la, kamerada bir gaz qaytarasiz, bunday kamera bo'lmaydi. Yuravering aytaman. O'zi stabilda keladi. Chiqqan skorasi 170. Kimniki qanaqa chiqqan bilmadim. Kommentariyaga yozinglar. Kimning Cobalt nechigacha chiqqan? Keyin qarang, tempor benzinni yaxshi bermayapti. Biznesos. Ha, biznesos sizga ham bog'liqda. Biznesos almashtirishingiz kerak. Keyin yana bir iloj bo'lsa bosib ko'ramiz. O'shanda balki
Çıkar 200'ge. Benzinler sözün davleniz 280. Davleniz kamagan da. Şuna hangi yapıla dostlar. Maslahat berardik. Şuna bu şuna kadar tezlikke çıkmayla ilaç bu se. Sekin asla asla hayda bir uyuyla. Asla biz görmokçuluyum. Yetçige çıkar maksimal skor skor. Yeni neçinci yıl bu nakı? 2013. 2013. 2013 yıl kabul. 170'e çıktı. Ha dostlar. Videoyu yokkan bu se like basın. Yokmakan bu se dislike basın. Komentariy fikrlaringizni berib, qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr-salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman.